Dasturimiz davom etadi. Fuqarolik pasporti insonning shaxsini tasdiqlovchi asosiy hujjat bo'lgani qolmay, g'urur iftixor ramzi hamdir. Uzoq yillardan buyon vatanimizda yashayotgan, ammo O'zbekiston fuqarosi nomiga erisha olmay kelgan kishilar buni yanada teranroq anglaydilar. Keyingi bir yil yuzlab hamyurtlarimizga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi berildi. Bu esa ularning konstitutsiya va qonunlarda mustahkamlangan huquqlardan to'la foydalanishiga keng imkoniyat yaratmoqda. Navoiy pedagogika kollejida o'z faoliyatini boshlagan muallim hozirda 11 sonli davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida biologiya fanidan dars berib kelmoqda. Ikki farzandni tarbiyalab voyaga yetkazayotgan bir oilaning qizi, yana birisining kelini bo'lgan qahramonimiz o'zini qanchalik baxtli his etmasin, yuragi tubidagi armon unga tinchlik bermay kelayotgan edi. Bugun nazokatning quvonchi cheksiz, armonlari ushalgan kun. Davlatimiz rahbarining joriy yil 17-oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish to'g'risidagi farmoniga asosan 57 nafar navoiylik fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga mamlakatimiz fuqarosining biometrik pasporti tantanali tarzda topshirildi. Shak shubhasiz bu voqea yurtimizda istiqomat qilib, mamlakatimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelayotgan ko'plab insonlar hayotini yangi mazmun hamda quvonchga to'ldirdi. Tadbirda ta'kidlanganidek, taqdim etilayotgan ushbu fuqarolik hujjati davlat tomonidan barcha shaxsiy, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy huquq va erkinliklarni ta'minlashning asosi hisoblanib, har bir shaxsdan vatanimiz taraqqiyoti yo'lida o'zining munosib hissasini qo'shishga undaydi. Men Navoiy oblasi Tanda avlonida yashayman. Men bugungi kunga dein 16 yil vaqt ichinde O'zbekiston Respublikasida azamatlığı yok tulgalar için verilgen kuvvetle yaşayıp kelemin. Men bugungi kunda O'zbekiston azamatlığını alıp qatta quvonib turman. Ta'kidlash joizki, 2016-2017 yillar davomida Navoiy viloyatida istiqomat qilib, fuqaroligi bo'lmagan 76 nafar shaxslarga ushbu sharafli unvon topshirilgan. Quvonchi ichiga sig'masdan fuqarolik pasportini mahkam ushlagancha uyi tomon otlangan nazokat dastlab o'zi yashab turgan Turon mahallasi idorasiga kirdi. Mahalla ahli, qo'ni-qo'shnilar zo'r xursandchilik bilan qarshi olib, fuqarolik muborak bo'lsin deya qutlaydi nazokatni. Ana endi hech ikkilanmasdan mahallada bo'lib o'tadigan barcha saylovlarga chaqiruv qog'ozi jo'natishimiz mumkin deb qo'shimcha qiladi mahalla raisi. Ta'lim sohasida ishlaganim uchun o'quvchilarimni shu kelajakda yetuk inson bo'lib yetishishini hamda vatanimizga xizmat ko'rsatishini juda ham xohlardim. Mana shu maktabga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Yana ham kelajakda o'zimni hissamni qo'shib maktabimizni yana ham yuqori darajalarga ko'tarish niyatim bor. Mamlakatimizda fuqarolarning huquq va erkinliklari, shaxsiy manfaatlari qonun bilan kafolatlab qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasporti egasi esa davlat muhofazasida bo'ladi. Tadbirda ana shunday imkoniyatlarga ega bo'lishni orzu qilgan shaxslarning ezgu niyatlari amalga oshdi. Asli ukrainalikman. Mana bugun men O'zbekiston fuqaroligi pasportini olishga muyassar bo'ldim. Bu mening juda ham katta orzuim edi. Men bundan juda ham xursandman. Hozir Shovot tumanida maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Bosh kuch g'ayratimni shu yurtim uchun ishlatmoqchiman. O'z hissam, vatanim ravnaqi uchun o'z hissamni qo'shmoqchiman. Aytib o'tganimizdek, shu paytgacha fuqaroligi bo'lmagan shaxs sifatida ro'yxatda turgan, lekin o'zining mehnatsevarligi, vatanparvarligi bilan yurtimiz rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan eldoshlarimizning orzu-istaklari bugun davlatimiz, prezidentimiz tomonidan ro'yobga chiqarilmoqda.